Daraxtdan tush, maymunlar pista yeysanlar. Sendan boshqa hech kim yemaydi shuni. Onam uxlagan deganning-ku. Qayerdan biladi turibdilar-da? E, qani ichadi buni? Ana shunda ko'tarib ichgan hech narsa qilmaydi, zo'r foydali. Men har kuni ichaman shuni. Ha? Ha, sen ichayotgan ekansan-da har kuni, ha? Aka, men ham o'ynay. Jim o'tirib o'ynamaysan sen. E sen kir o'yna o'zing. Hozir kim o'ynadi koptok? Men o'ynadim. Bu yoqqa go'shtingni yeyman. A, Men a- Qalay kim buzdi? Biza bilmaymiz. Nimaga bilmaysan? To'g'risini ayt, bilasan, a, keyin nima bo'lishini. Bo'lmasa ona imkon olib qo'yaylik bitta. Imkon? Imkon savdo markazida konditsioner, muzlatgich va sovutgichlarning barcha modellarini zavod narxida xarid qilish mumkin. Zavod narxida? Yetkazib berish 150 ming so'm, o'rnatib berish 400 ming so'm, lekin bularni barchasi imkonda tekin. Yo'q, e? Ha. Mana shu muzlatgich oldin 4 million 4 ming